Kerakmi sizga? To'xta, Mana. Xotin topiladi. To'g'ri aytdingiz, oyi. Xotin topiladi. Lekin Diana endi hech qachon qaytib kelmaydi. Qaytib keladi. San ayol zotini qayoqdan bila qolding? Ayol zoti o'zi shunaqa. Oyi. Siz Dianani bilmaysiz. Hali ham tushunmabsiz. San bilasanmi? Men birinchi bor ko'rganimdayoq bilganman. Uni hech kim o'rnini bosolmaydi, oyi. Uyga 10 ta gulchehrangizni taxlab qo'ysangiz ham foydasi yo'q. Aytdim-a sanga bolam. Tug'ilmagan bolaga beshik olish yomon irim deb. Nima? Beshik? Endi beshik aybdor bo'ldimi, oyi? Ay, nima qilmoqchisan? Sardor, to'xta bolam. Qoching. Nima qilmoqchisan? Oyi, qoching dedim. To'xta, o'zingni bos. To'xta dedim, Sardor. Kerakmi sizga? To'xta Mana. bolam.